Hurmatli obunachilar, bizning do'konimizga yangi turdagi ko'ylaklar ham kirib kelgan. Bu ko'ylaklar asosan yosh qizchalarimizga ham juda ham chiroyli ko'rinadi. Razmerlari standart, narxlari оптом, sifati Xitoy tovar. Bu ko'ylakchalarimizdan bizga pushti rangchasi va yashil rangchasi, yana bir xil fasondagi mana bunday turli nopormon gulchalik rangdagi ko'ylakchamiz ham kelgan. Bularda bu nopormon ko'ylakcha sal uzunroq variantda, yashil bilan pushticha ko'ylakchalarimiz sal kaltaroq variantda kelgan. Narxlari ham, sifatiga ham kafolat beramiz. Оптом оптом narxlarda qilib beramiz doimgidek. Bizning do'konimizga kelib xarid qilishingiz mumkin. Mana, sifatlari ham juda chiroyli. Ranglari ham juda ham европейский ranglarda kelgan. Mana bu nopormoncha gulchasi, bu pushti va yashilchasi. To'ylarga, qizchalarimizga, asosan kechki bazmlarga juda ham chiroyli ko'rinadi. Narxlarini har doimgidek оптом narxlarda qilib beramiz.